Xayr, o'yinim, xayr, tilsim. Doda, o'zim nimaga xayrlashyapman? Kim bilan xayrlashyapman? Tilsim bilan nimaga xayrlashyapman? Bu DLCning eng oxirgi DLC 25 versiyasi. Endi biz DLC 26 ga o'tib ketamiz. Shuning uchun DLC 25 bilan hozircha xayrlashib olyapman. Mana jamoalarim bilan, hammasi bilan xayrlashib olamiz. Va endi yangi DLC 26 ga o'tamiz. Ketdi. Mana shunaqa bo'ladi 26si. Mana boshladik tarkibni. Mana birinchi hammasi bilan tanishib olaman. Bu вообще zo'r ekan. DLC 25 dan 1000 barobar demayman. Bu yaxshi, mana turish odatdagidan o'zgargan. Yaxshi ko'rib olamiz jamoa tarkibini, ko'rish kerak mana. Jamoa sodalarini ham o'zgartirsa bo'lar ekan. Qo'y. Turishlar menda oltida. Men ikkinchi akkauntim, lekin juda ham kuchli. Qani ko'ramiz, chiqamiz. Bitta o'ynab ham ko'rish kerak. Ko'raylik magazinni. Voyda, mana o'yinchi. Lekin pulim yetmas. Bu ham bo'ladi. Нормальный. Yaxshi o'yinchilar. Uy, oltin futbolchilar. Bu qimmat. Nima? Ikkisi deyarli birdek-ku. To'g'ri, tanga ketdi. Qani o'ynab ko'ramiz. Qani bo'l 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 bo'l. Boy. Mana uy. Odatdagidan yaxshiroq bo'pti. И boshlanishlari ham boshqacharoq sal. Jamoa turishlari boshqacha. Speed men. Aisha Speed bormi? Shunga o'xshab Speed deb qo'yman. Basharasi qop-qora bo'lgandan keyin. He. Mana bular ekan, bularniki. Qani, boshlaymiz, boshlaymiz, boshlaymiz. Yugur, yugur. Qani, kim boshlar ekan? Bizlar boshlar ekanmiz. Qani bu pas. Men o'zi oldirib qo'ydim. Mana olib oldim. Mana yana bir. Voy. Men o'zi TVsini yo'q, YouTube TVsini qachon boshlagan bilmayman. Shu oktyabr aytgancha esimga tushdi. 26-sentyabrdan boshlaganman. YouTube kanalimni bo'lsa 5-oktyabrda ochganman. Qachongacha aytib beraveraman. Live soccer. Boshqa jamoalarning o'sha jonli efirda qanaqa reytinglarda ekanini, gol! Gol urdik ana. Qanaqa ochkolarga o'ynashayotganini ko'rsatib olgan. Nodl urdi. Lekin realistikroq bo'libdi, odatdagidan yaxshiroq bo'libdi. Dilsin, lekin 25 dan yaxshiroq ekan. Qani, qani, qani. Pas, voy, oldirib qo'ydi. Oltin futbolchi edi lekin. Sardor bo'lmagan, oldin Sardor yuribdi lekin. Nimaga shu buni bossam, aytgan sekin past ekan bu. Sini bilmaydi. Buni ana gol yana. Ikkinchi gol. Nodil urdi buni. Sardor, jamoa sardori. Нормальный. Ajoyib. Qani, takror efirni yana ko'raylikchi. Qani, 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 oldiga, oldiga. Oldin muhtoj yana. Shu Leonardo nima edi? Leonardo yo'q. Amal kim bo'lsa ham. Qani, qani, qani. Tep. Shu 4-dekabrda 26 chiqdi, men o'zim bashorat qilishim bo'yicha. To'g'ri bashorat qilibman lekin. Men lekin kuchli futbolchilar yo'q menda. Kuchli futbolchilar bor, lekin juda ham kuchlilar yo'q-da. Ushla, ushla. Malades, darvozamga rahmat. Darvozabonning otasiga rahmat. Shu Shunaqa gol topib berdi menga jamoamga. Qanaqa gol, super gol bo'ladimi bu? Super gol bo'ladimi? Ko'raylik, ko'raylik, ko'raylik. Tez, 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 tez. Super gol bo'lsa, ko'proq pul beradi lekin. Ha, super gol ekan. Qancha? 28 metrmi? Yo'q, 18 metrmi? Soatiga 62 tezligi. Qoyil lekin. Mayli, bo'ldi. Half time, birinchi taym tugadi. 3-0 hisobida. Нормальный. Men jamoam almashtirish kerak lekin. Ha, mayli, keyin almashtirarman. Qani o'ynaymiz? Aytgancha, qor yoqqanlar, birinchi qorlar bilan hammaga. Tep. Oh, o'ldirib qo'ydi. Hozir chalib oldim. Almashtiraylik. Qani, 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 qani. Pul, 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 pul. Yugur, yugur. Молодец. Udarla endi. Udarlash kerak. Yo, pas yaxshiroq. O'zim pastda shunaqada lekin olib qo'yish mumkin katta ehtimol bilan. Yo'q. Yo'q, oldirib qo'y, oldirib qo'y, oldirib qo'y. Qani, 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 yugur tezroq. Voy, ushlab oldi. Qani, oldiga boramiz. Yo'q. Sen qora boshingga rahmat lekin. Sen qora boshing bo'lmaganda nima qilardik biz bilmadik. Kim edi o'sha? Shu Leon Yordo yaxshi o'ynay olmayapti hozir. Nimaligini bilmadim. Hozirgina jarohatdan hozirgina emas. Bir haftadek bo'ldi jarohatdan chiqqaniga, jarohat olganda. Oldir, olib qo'y. Endi молодец. Charchab qolibdi lekin. Qanaqa? Voy! Nimaga endi? Men ko'rmay qo'yay o'zlar. Almashuv bo'lyapti. Bizda ham, bularda ham. Ko'cha sovuq lekin. Chiqish xavfli, ko'chaga chiqish. Oldirib qo'ydik. Voy, darvozabon. Darvozabon yana meni qutqarib qoldi. Bo'ldi, full time tugadi. Voy dod. Odatda bu jamoa murabbiyi o'yinchilar bilan emas, odatda bu yo'q, chetga chiqib bunaqa qilardi. Ko'rdim, mana lekin itarib lekin bu boshqacha. Menimcha bu meniki, mani stadion. Nodildan intervyu olishyapti. Internet yoqmaganmidim. Hozir yoqamiz. 1, 2, 3. Mana eng yaxshi o'ynagan bizlar Nodil ekan. Nodil. Qani, qani, qani. Gol o'tkazmagan 5 tanga berdi. 42, jam 42 tanga. Bu qanaqa ruxsat? Mayli. Mana. Qoyil lekin odatdagi yaxshiroq bo'libdi bular. Odatdagidan yaxshi bo'libdi. Bu yoqda yo'q, ammo o'ynamay qo'yamiz. Oltin bu futbolchilarning barchasini olsam men mazza qilardim lekin. Mazzasi mazza. Ey, mazzasi mazza. Bular endi qilibdi. Men o'zi o'ynayman lekin minusga ketib qolaman-da doimo. Shunaqa kuchsiz bo'lib. Ko'p almashtirib qo'yolmaylik. Ko'p anaqa narsa ketadi-da. Ko'p charchab, juda ham charchab qoladi mening o'yinchilarim. Shunaqa doim shunaqa. Mayli, uni almashtirmay qo'yay. Qani, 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 qani. Mana bu o'ynab ko'raylik mayli. Mana keyingi videoda o'ynab ko'ramiz. Mayli do'stlar, shuning bilan video tugadi. DLC 26 ni обзор qildim.